Bo'ladi. Ichkaridan paxta urib chiqsanglar, issiq bo'ladi, bo'linglar. Bo'ladi. Havo kirmasin. Mana bu gilamni nima qilding? Mammas. Kalishingizga patent tikdikda, bolam. Sotolsak ham bo'lardi-yu. Siz sariq sayozni ko'mgan ekansizlar, biz esa qizil sayozni yaxshi ko'rardik. Свет kelmasa, bu qishni ham shag'amda o'tkazamizmi? Endi 2-asrda yashayapmiz, jinnimisan? Innovatsiya. Mana chiroq bor. Oh, ana endi salarka bilan faqat pilik qidirar ekanmiz-da bunga. Ozgina qorobdi yana. Bo'ldi, mani kalishimdan so'z ketdi. Bizani uyda pechka bor edi. Sandan любой pechkaga dam beradi. O'rganolmayapman, oyog'im kuyib ketyapti. Ha, gadaylar. Onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Bor. Qayerga? DVD olib keldim. Endi jangovar ko'ramiz. Ya, yo'q. Kelin, podvalga tushib kompot olib keling. Oyijon, bilasiz, qorong'idan qo'rqaman. Ye. Ye.